baribir tan olishimiz kerak, tibbiyotni mana shu sohalarida, intim sohalari tozalovchi, yuvuvchi, gigiyena vositalari bizga juda ham kerak. Svejiy, komfortni bo'lib, bledi bo'lib yurganingizga nima yetsin? Chunki oiladagi munosabatda kunduzgi turi yaxshi bo'lishi uchun tungi munosabat ham er xotin bilan yaxshi romantik bo'lishi kerak. Bu romantikani belgi nima deb qo'yadi? Asosan ayollarda hidlanish bo'ladigan bo'lsa, er ehtirosini beliga shundoq deb borishi mumkin. Shunday holatlardan saqlanish uchun albatta aloqadan oldin ham maxsus yellardan tozalash maqsadida foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun so'rinda ayollarimizdan komentariyada kelgan savollardan biri jinsiy sohaga kir sovun ishlatsa bo'ladimi? Oddiy tualet mevasini, sovunini, xalq tilida aytadigan aro sovunni mana shu ishlatsa bo'ladimi shu sohalarga degan savolni berganda, agar sizda moddiy tomonlama cho'ntagingiz ko'taradigan imkoniyatingiz bo'lsa, maxsus ayollar uchun chiqarilgan intim gellardan tozalash maqsadida alohida olib o'zingizga foydalanganingiz ma'qul. Bu savremenniy nazar bilan qaraydigan bo'lsa. Agar sizda imkoniyat bo'lmaydigan bo'lsa, u narsani olishga sizni qurbingiz yetmaydigan bo'lsa, kam-kamdan har zamondan yuqorida aytib o'tgan hodisalardan oldin yoki keyin ushbu kir sovundan ham yoki oddiy sovundan ham foydalanib yursangiz bo'ladi. Faqat qat'iy ahamiyatga ega bo'ladi. Shilliq qavatlarga tushmasligi kerak, ichkariga kirmasligi kerak. Chunki ular kimyoviy tarkibi sizlarni shilliq, nozik qavatli sohalaringizga to'g'ri kelavermaydi. Ammo yo'qdan bor, uni ishlatmaga istasi bo'lgandan ko'ra albatta ishlatgan ma'qulroq hisoblanadi.